Театр, театр, как много значит для нас порой твои слова. И разве может быть иначе? В театре жизнь всегда права. Assalamu alaikum, aziz ve muhterem teatr icatkarları, teatr kadınları, 27. Mart Xalqaro teatr günü. Şu gün münasebeti bilen sizler de bir piyola çay üstüde bana şu çıraylı dasturxonga taklif edip şu bayram bilen sizler de Çin yürekten tabrikler için toplanıp durumuz fırsattan faydalanır. Sizlerin imzalarınızda bütün teatr icatkarlarını bugünkü Xalqaro teatr günü bayramı bilen özünün anından olayatımız bağlarının anından Çin kalbından tebrik ederim. Albatta bizga bizi şu teatrımızda asos olgan Mahmud Xo'ja Behbudiy teatr ibrat xonasi degan gapni aytmagan. Albatta teatr bu haqiqiy ma'noda ibrat maktabidir, ibrat xonasidir. Teatrga kirgan odam albatta o'ziga qaysidir ma'noda ma'naviy oziqa oladi, madaniyat oladi va shu teatrdan xulosa ham qiladi desam juda katta haqiqatni aytgan bo'laman. Umuman teatr xodimlarini to'g'risida gap ketganda bular haqiqiy zamonamizning qahramonlari desak to'g'risini aytgan bo'laman. Muhtaram prezidentimiz mana shu teatrlarga prezidentlikni boshlagan ilk kunlardan boshlab teatrga e'tibor qaratdilar. O'zbekistondagi barcha teatrlarga o'zi odamlar kira boshladi. Teatrlar ta'mirlay boshladi, moddiy texnika bazasi yaratila boshladi. Mana Samarqand shahrida ham shu yil xudo xohlasa 1914 yildan bu yon faoliyat yuritayotgan mana shu drama teatr to'liq rekonstruksiya qilinyapti. Yaqinda mana shu 1 sentyabr arafasiga foydalanishga topshirildi. Endi bu teatr eng otaxon teatrlardan biri hisoblanadi. Nafaqat bu teatrga e'tibor, balki Qo'g'irchoq teatri, bundan tashqari Rus drama teatri, Katta Qo'rg'ondagi Magnit nomidagi teatrimiz hammasiga alohida e'tibor qaratib, o'zimizning oldimizga alohida chora-tadbirlar belgilab olganmiz. Men boshqa narsa aytmoqchiman. Men bugun sizlarga chin yurakdan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Doimo sog'-omon bo'linglar. Boringizga shukr deyman. Teatrlarimizda tomoshabinlar ko'plab kirdi. Mana yangi repertuarlar yaratilyapti. Bularni hammasi o'z-o'zidan bo'lmaydi. Kinoni bir marta syomka qilib olsak 100 yillab qo'yishimiz mumkin. Lekin teatrdagi har bir sahna har kuni yangilanadi, qaytadan ijro etiladi. Buning o'zi bir katta bir jazorat, katta bir mardlik, katta bir madaniyat maktabi. Shuning uchun borlaringizga shukr, bugungi ajoyib bayram bilan tabriklayman. Hech qachon kam bo'lmanglar, doim xalqimizning izzatida, e'tiborida bo'lib yuringlar. Bugungi bayram, qaysi bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat sizga. Mana bizni Kattaqo'rg'on teatri Kattaqo'rg'on shahar drama teatri ham mana shu bayramga o'zini juda ham katta bir katta-katta spektakllar bilan, katta-katta asarlar bilan kutib olishyapti. Yaqindagina mana shu Gruziyadan memorandum tuzildi. Teatrimiz jamoasi mana direktorimiz Tugalov borib tuzib keldilar. Yaqinda Ayvon spektaklini namoyish etdik. Juda ham yaxshi olqishlarga sazovor bo'ldi. Mana yaqinda mana shu bayram munosabati bilan yana Timur spektakli ham namoyish etilyapti. Juda ham katta umidlarimiz bor Kattaqo'rg'on teatri. Yaqinda Ozarbayjondan rejissyor kelyapti, qaynona spektaklini qo'yamiz. Mana Samarqand shahridagi Samarqand shahar drama teatri bilan birgalikda spektakllar o'ynayapti. Bizdan aktyorlar borib, bizdan aktyorlar bizani teatrga, bizani aktyorlar bu teatrga kelib yaxshi-yaxshi asarlarda rollar o'ynayapti. O'ylaymanki
bu judayam chiroyli narsa ijodkorlar shu munosabatdan hozirgi naqadan foydalanib butun Samarqand san'atkorlarini ijodkorlarini ana shu bayram bilan xalqaro teatr kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman ularga ijodlarida sog'lik salomatlik tilayman yutuqlar tilayman Selena Natalia Vladimirovna Rus drama teatri aktrisasi Конечно, не ожидала сегодня я такого подарка. Это всегда неожиданно, это всегда приятно. Аж прям до дрожи, меня вот так вот все трясло. Вы знаете, я уже работаю 10 лет актрисой, и я никогда бы не подумала, что я могу стать ею. Это всегда круто, это всегда здорово, это каждая твоя новая роль, это что-то новое. Это просто не передать словами. Бывает, конечно, тяжеловато, но любовь детей... Любовь зрителей – это самое главное для нас.